Mana ko'z ochib yumguncha Tokio shahrida bo'lib o'tgan yozgi 16-chi paralimpiya o'yinlari ham o'z nihoyasiga yetdi. Vatandoshlarimizni munosib kutib olish maqsadida ularning ota-onalari, ommaviy axborot vositalari vakillari, Milliy paralimpiya qo'mitasi, Turizm va sport vazirligi, Milliy olimpiya qo'mitasi va keng jamoatchilik mahalliy aeroportga yetib bordi. O'z navbatida paralimpiya musobaqalarini to'g'ridan-to'g'ri efirga uzatgan telekanalimiz an'anaga muvofiq sportchilarimizni kutib olish marosimini ham jonli efirda yoritdi. Bizning atletlarimiz munosib qatnashib, yuksak natijalarga, bemalol ayta olamiz, yuksak natijalarga erishib, vatanimizga qaytib kelishmoqda. 19 ta medal, ularning 8 tasi demak oltin, 5 tasi kumush, 6 tasi esa bronza medaldir. Azizlar, mana shu yuksak natijalarga erishgan vatandoshlarimiz hozirda Toshkent xalqaro aeroportiga mana shu samolyotda yetib kelishdi va hozirda ularni kutib olish marosimi sekin-asta boshlanadi. Biz ham shu yerdamiz. Demak, siz UzReport TV kanal orqali salkam 2 soat davomida siz mana shu marosimni tadbirni jonli efirda kuzatib borish imkoniyatiga egasiz. Paralimpiyachilarimiz uchun maxsus bayramona yo'lak tashkil qilindi. Ularni O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri o'rinbosari hamda Turizm va sport vaziri milliy tonlar kiygazib, yuqori kayfiyatda terminal oldida kutib oldi. Shuningdek, bosh vazir o'rinbosari O'zbekiston Milliy paralimpiya qo'mitasi raisi Muxtorxon Toshxo'jayevni mana shu qo'lga kiritilgan yuksak natijalar bilan alohida tabrikladi. Shundan so'ng paralimpiyachilarimizdan musobaqadagi ishtiroklari haqidagi fikrlarini tingladik. Disk uloqtirish bahslarida birinchi o'rinni egallagan Hamdam va Mohigul hozir mening oldimda turibdilar. Ularning fikrlari bilan tanishishni maqsad qildik. Xo'sh, Tokioda bo'lib o'tgan bahslar qanday emotsiyalar bilan esda qoldi? Assalomu alaykum. Endi nima deydi, juda ham boshqa emotsiyalar. Endi aleyga buni tasavvur qilish ham juda qiyin albatta. Chunki bu yutuqqa erishishda o'zi har kimga ham nasib qilavermaydi. Aleyga nima deydi, bu yutuqqa erishishdan oldingi bo'lgan mehnatlar, mashaqqatlar va yaratib berilayotgan sharoitlar nima deydi, avvalambor prezidentimizga kattakon rahmatlar aytaman, shunchalik sharoitlar yaratib beryaptilar. Mana mustaqilligimizni 30 yillik bayramiga ham nima deydi, to'yona desak ham bo'ladi. Bu endi haligacha ishonch hosil qilish juda qiyin, chunki birinchi olimpiadam shaxsiy natijamni uloqtirmagan bo'lsam-da, shunaqangi hayajon bilan o'tirdim, chunki eng oxirida chiqib uloqtirdim, hamma uloqtirib bo'ldi, faqat ey Alloh deb endi Allohdan madad so'raysiz, faqat ustozlaringiz bergan tarbiyasini o'shda ko'rsatib berishingiz kerak. Endi ichkariga ustozlarimiz kira olmasligi tufayli endi faqat u sektorga kirganingizda karantin qoidalariga amal qilindi. Albatta, karantin qoidalariga amal qilindi. Juda ham qattiq karantinga olindi. Hali ba'zilarimiz nima deydi, faqat sektorga kirganingizda o'zingiz Allohga ishonasiz-da. Raqiblar qanday bo'ldi umuman? Raqiblar haqida nima deya olasiz? Albatta, raqiblar ham o'ziga yarasha kuchli. Nima deydi, ham govda jihatidan ham yosh jihatidan ham o'ta nima deydi, talantli, hali o'zini nima deydi, professional desak ham bo'ladi endi. Ha, albatta. Boring. Kelajakda yana qanday kelajakdagi maqsadlar qani? Albatta, kelajakdagi maqsadlar nima deydi, oliy, bundanda yuqori o'rinlarni qo'lga kiritib, natijalarimizni bundanda yaxshilashga harakat qilamiz va va'da beramiz. Yurtdoshlarimizga katta rahmat aytamiz, bizni shunaqa qo'llab-quvvatlab duoda bo'lib turganlari uchun. Avvalambor muhtaram prezidentimizga biz paralimpiya sportchilari uchun shunaqa sharoitlar yaratib berayotgani uchun katta rahmat. Biz paralimpiya barcha sportchilar nomidan o'z minnatdorchiliklarimizni bildiramiz. Bundan ham kelajakda Parijda bo'lib o'tadigan paralimpiya o'yinlarida ham oltin medal olib, vatanimiz bayrog'ini osmonlarga ko'tarib, natijalarni yanada yaxshilab, natijalar yaxshilashga harakat qilamiz. Qisqa yo'jonga boy suhbatlardan so'ng paralimpiya delegatsiyamiz maxsus 2 qavatli avtobuslarda poytaxtimiz ko'chalari bo'ylab sayr qildi. Kechki vaqt bo'lishiga qaramasdan qahramonlarimizni minglab insonlar yaxshi kayfiyatda, xursandchilik bilan yo'l chetida kutib olishdi. Shu bilan birga jonli efir davomida sifatli tasvirlarni olishimizda bizga yaqindan yordam bergan Ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari ham yuqori kayfiyatda sportchilarimizni navbatdagi manzil tomon kuzatib bordi. Nafaqat yo'l patrul xizmati vakillari, balki Ichki ishlar vazirligining barcha profilaktika inspektorlari, post patrul xodimlari
yol patrol xodimlari, undan tashqari Milliy gvardiya bilan hamkor edi. Ana shu hozirgi g'alabalarga erishgan bizni sportchilarni kutib olish jarayonida ular Toshkentga qo'nishdi. Endigi kutilayotgan manzilga hozir yo'l patrul xodimlari tomonidan kuzatuv asosida eson-omon olib borish maqsad turmiz. Mana shu paralimpiya bahslarini umuman kuzatib bordingizmi o'zingiz ham shaxsan? Kuzatib bordik. Bundan oldingi kecha kunda ham juda ham biz faxrlanib gapirishimiz mumkin. Bizni O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligining harbiylari harbiylar o'rtasidagi musobaqa xalqaro musobaqada g'oliblikka erishib, kecha ham ularni kutib oldik. Ular ham ana shu faxrli birinchi o'rinni olishdi. Kundan-kunga bu g'alabalar albatta ana shu paralimpiyachilarning g'alabalari bizni mustaqilligimizga, yangi O'zbekistonga juda munosib sovg'a bo'lmoqda deb o'ylaymiz. 19ta medal menimcha bu hazillik ham emas, 16-chi o'rin umuman umumiy terma jamoalar hisobida. Albatta biz ham doimo ko'rib kuzatib boramiz. Bundan tashqari UzReport telekanalida barcha voqealar jonli ravishda yoritib borildi. Albatta eshitib xursand bo'lib faxrlanmoqdamiz ana shu voqealardan. Paratletlarimizdan iborat maxsus avtobuslar sekin-asta Yangi O'zbekiston bog'i tomon yo'l olishdi. Yangi O'zbekiston bog'iga yetib borgan sportchilarimizni muborakbod etish uchun so'z navbati O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi spikeriga berildi. 16-chi yozgi paralimpiya o'yinlarida muvaffaqiyatli ishtirok etib, unda qo'lga kiritgan yuksak natijalaringiz bilan yana bir bor chin ko'ngildan tabriklashga ruxsat bergaysiz. Sizlarning erishgan natijalaringiz albatta yuqorida aytilgandek, jonajon O'zbekistonimizning mustaqilligining 30 yilligiga munosib to'yana bo'ldi desak to'g'ri bo'ladi. Muhtaram prezidentimiz o'zlarining nutqlarida Tokyoda tengsiz matonat namoyish etilganliklaringizni alohida eslab o'tdilar. Sizlarga yangi muvaffaqiyatlar tilab qoldilar. Marosim davomida paralimpiyachilarimiz hamda ularning ota-onalari so'zga chiqib, qo'lga kiritilgan g'alabalar haqida fikr bildirishdi. Dastlab Tokiodagi musobaqalarda ilk oltin medalni qo'lga kiritgan Uchqun Quronboyev so'zga chiqdi. Bizlarni qo'llab-quvvatlab turganlaringiz uchun hammalaringizga katta rahmat deymiz. Delegatsiyamiz nomiga birinchi oltin medalni qo'shganimdan juda xursandman. Aynan shu paytda taqdirlash marosimi bo'layotganda prezidentimiz Navoiy viloyatida bizni tabrikladilar. Biz bundan juda xursandmiz. Boshimiz ko'k ketdi. Prezidentimizga katta rahmat deymiz. Inshaalloh O'zbekiston uchun yana ko'p medal olishga va'da beraman. Bizning motivatsiyamiz bizning prezidentimizdir. Raqiblarim kuchliligidan shunchalar qo'rqdimki, medalsiz qolib ketamanmi deb juda katta hayajon bilan tayanga chiqdim va menga shu vaqtni o'zida shunday katta kuch keldi. Bu muhtaram prezidentimizning mustaqillik kunida paralimpiya sportchilariga yo'llagan tabriklari bo'ldi. Shu so'zlar bilan tayanga chiqib bordim va butun dunyo bo'yicha jahon reytingida birinchi o'rinda turadigan sportchini katta hisobda 60-14 hisobida yengdim. Rahmat. Men qizimga ishonardim. Qizimni mana bu yutug'ini avvalambor O'zbekistonimizda 30 yilligiga to'yonasiga hadya qilamiz. Qolaversa, mana shunday yoshlarimizga shart-sharoitlar yaratib berib, har tomonlama inobatga olib, ularning sa'y-harakatini, mehnatlarini qadrlab, mana shunday yuksak darajalarga yetkazishga o'z hissasini qo'shib, orqasida turgan, ya'ni muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovichga tashakkur bildiramiz. Men o'zbek xalqimni sevaman. Qizim ham mana shu xalq uchun jonini fido qilib xizmat qiladi. Rahmat hammalaringizga. Shundan so'ng O'zbekiston Respublikasi Bosh vaziri Abdulla Aripov barcha paralimpiyachilarimizni ishtirok va g'alabalar bilan tabrikladi. Mana sizlarning harakatingizlar, butun xalqimizni sizlarga bo'lgan duosi, hurmati, niyati amalga oshib, mana hozir aytib o'tilgandek, jahon bo'yicha 16-chi o'rinni olib, 19ta medal bilan qaytib keldinglar. Sizlarni shu g'alaba bilan tabriklayman. Bosh vazir paralimpiya delegatsiyamizni nega aynan Yangi O'zbekiston majmuasida kutib olingani haqida aytib o'tdi. 5 soat oldin hurmatli prezidentimiz qo'ng'iroq qilib topshiriq berdi. Aytdilarki, Tokioda qatnashgan sportchilarimiz
31 avgust günü bizani mustaqilligimizni 30 yillik bayram tadbirida o'zimizni barpo etgan yangi O'zbekiston majmuasida qatnashishdi. Paralimpiyachilar shu payt sport maydonlarida, musobaqalarida O'zbekiston shonini himoya qilishayotgan payt edi. Ular qatnashmadi, shuning uchun faqat va faqat biz ularni yangi O'zbekiston majmuasida kutib olishimiz kerak edi. Shuningdek, tadbir davomida yana qator mutasaddilar bugungi kun qahramonlarini tabriklab, dil izhorlarini bayon qilishdi. Shundan keyin esa marosimning taqdirlash qismi start oldi. Bosh vazir hamda Oliy Majlis Qonunchilik palatasi spikeri birgalikda sovrindor sportchilarimizni taqdirlashdi. Oltin medalni qo'lga kiritgan 8 nafar paralimpiyachilarimizning har biriga alohida Chevrolet Tahoe mashinasi, shahar markazidan 3 xonali uy va 200 ming AQSh dollari prezident sovg'asi sifatida topshirildi. Tokiodan kumush medal bilan qaytgan 5 nafar paralimpiyachilarimizga Traverse avtomobili, 2 xonali uy hamda 100 ming AQSh dollari sovg'a qilindi va nihoyat bronza medali sohiblari bo'lmuş 6 nafar sportchilarimizning har biriga Trailblazer avtomobili, 1 xonali uy hamda 50 ming AQSh dollari davlatimiz rahbari tomonidan taqdim etilgan sovg'alar sifatida o'z egalariga yetkazildi. Tadbir so'ngida O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vaziri ham qo'shiq orqali sportchilarimizni muborakbod etdi. Vatan uchun ko'ksim tog' qalqondir shonim, uni desa shamolday uchqur samanim. Bayramon o'tgan kutib olish marosimining yakunlovchi qismida O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasi yangradi va yig'ilganlar uchun katta mushakbozlik ham uyushtirildi. Shu tariqa paralimpiyachilarimizni kutib olish marosimi o'z nihoyasiga yetdi. Sportchilarimiz esa prezident tomonidan sovg'a qilingan Chevrolet Tahoe, Traverse hamda Trailblazer mashinalarini minib o'z uylari tomon yo'l olishdi.